أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسولنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم محترم برادرلر. Bugun sizlarning e'tiboringizga ertalab va kechki payt 3 marotabadan o'qilinadigan duo haqida havola qilamiz. Abdurrahman ibn Abu Bakr otalariga: "Ey otajon, har tongda 3 marta va kechqurun 3 marta bu duoni o'qiganingizni eshitaman", deb so'radi. Shunda Abu Bakr Siddiq radhiyallohu anhu: "Men Rasululloh sallallohu alayhi vasallamning shunday duo qilganlarini eshitganman va men u zotning sunnatlariga amal qilishni yaxshi ko'raman", deb javob berdilar. Duo budur: "Allohumma afini fi badani, Allohumma afini fi sam'i, Allohumma afini fi basari, la ilaha illa ant. Allohumma inni a'udzu bika minal kufri wal faqr. Allohumma inni a'udzu bika min 'adzabil qabr. La ilaha illa ant." Ma'nosi: "Ey Alloh, mening badanimni, quloğimni va ko'zimni sog'lom qil, afiyat ber. Sendan o'zga hech qanday iloh yo'q. Ey Allohim, men sendan kufr va faqrlikdan panoh berishingni so'rayman. Qabr azobidan panoh tilayman. Sendan o'zga haq iloh yo'q." Buxoriy va Abu Dovud rivoyatlari. Vallohu a'lam. Assalomu alaykum va rahmatullohi va barakatuh.